buguni kunda mamlakatimizda 37402 ta ko'p qavatli uy ularda 1 million 300 mingdan ortiq xonadon bor bu uylarning 68% ga shirkatlar 24% ga boshqaruv kompaniyalari xizmat ko'rsatadi 8% uylar esa bevosita joylarning mulkdorlari tomonidan umuman boshqaruvchisiz uy joy mulkdorlari shirkatlari 4430 ta bo'lib shundan atigi 1350 tasi yoki 27% foizi yaxshi ishlaydi xolos qolganlari o'rta va og'ir sharoitda o'rganishlarda aniqlanishicha to'lovlar bo'yicha tariflarning norentabelligi hisob kitoblarning shaffof emasligi muhandislik kommunikatsiya tarmoqlarining eskirgani muammolarga sabab bo'lmoqda ko'p shirkatlar o'z vazifasini bajarmaydi buning uchun ularda kadrlar yetishmaydi oqibatda xonadon egalarining shirkat va boshqaruv kompaniyalariga ishonchi yo'qolgan badallarning to'liq yig'ilmasligi tufayli debitorlik qarzdorligi oshib ketgan mazkur dolzarb masalalardan kelib chiqib hamda xorij tajribasini o'rganish asosida ko'p kvartirali uy joylarga xizmat ko'rsatish tizimini yaxshilash bo'yicha takliflar tayyorlangan xususan uy joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligining hududiy boshqarmalari huzuri ko'p kvartirali turar joy fondini ta'mirlash jamg'armasini tashkil etib uni o'ttiz besh foiz respublika byudjeti yana o'ttiz besh foiz mahalliy byudjet va qolgan o'ttiz foizini mulkdorlarning jamg'arib boriladigan mablag'lari hisobidan shakllantirish rejalashtirilgan hisob kitoblarning shaffofligini ta'minlash maqsadida boshqaruv tashkilotlari va shirkatlarning elektron reyestrini yuritish har bir ko'p qavatli uyga alohida shaxsiy hisob raqami ochish uyning xizmat ko'rsatish hududini aniq belgilash mulkdorlarga hisobot berish tartibini takomillashtirish hisob kitoblarga billing tizimini joriy qilish mo'ljallangan shuningdek yangi ko'p qavatli uylar foydalanishga topshirilganidan keyin 2 yil mobaynida quruvchi tashkilot boshqaruvida bo'lishini belgilash turar joylarni saqlash va undan texnik foydalanish qoidalarini ishlab chiqish ham talab etilmoqda boshqaruv kompaniyalari va shirkatlar xodimlarini o'qitish tizimini tubdan takomillashtirish ham nazarda tutilmoqda davlatimiz rahbari taqdimot bilan tanishib takliflarni ma'qulladi prezidentimiz aholining talab va istaklari asosida xizmat ko'rsatish sifatini oshirish bu borada taqdim etilgan takliflarni ilg'or tajribalar asosida yanada takomillashtirish yuzasidan ko'rsatmalar berdi